Respublika ixtisoslashtirilgan pediatriya ilmiy-amaliy tibbiyot markazida yosh mutaxassislarni, jumladan ilmiy xodimlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlash orqali jahondagi eng ilg'or tajribalarni o'zimizda yo'lga qo'yish masalasiga alohida e'tibor qaratib kelinyapti. Shu maqsadda hozirga qadar o'nlab yoshlar rivojlangan davlatlar klinika va ta'lim dargohlarida bilim va tajribasini mustahkamlab qaytgani diqqatga sazovor. Poytaxtimizda umumiy pediatriya va bolalar gastroenterologiyasiga bag'ishlab o'tkazilgan xalqaro simpozium ham shu maqsadga yo'naltirilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Tadbir Sog'liqni saqlash vazirligi Ochiq tibbiyot instituti, Avstriya, Respublika ixtisoslashtirilgan pediatriya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi, Markaziy Osiyo universiteti hamda O'zbekiston pediatrlar assotsiatsiyasi hamkorligida tashkil etildi. U orqali mintaqamiz davlatlari yosh pediatr va tadqiqotchilari bolalar kasalliklarida zamonaviy diagnostika va davolash protokollarini joriy etish hamda klinik tayyorgarlikni takomillashtirish borasidagi o'z bilim va ko'nikmalarini boyitish imkoniga ega bo'ldi. Bugungi o'tkazilayotgan simpozium O'zbekistonda birinchi marotaba Open Medical universiteti olimlari tomonidan o'tkazilmoqda. Bugungi simpoziumdan ko'zlangan maqsadlarimizdan bittasi yosh olimlarimizni, yosh izlanuvchilar, aspirantlarni nafaqat O'zbekistondagi erishgan yutuqlarimiz, balki chet elda ishlab chiqarilgan protokollar asosida o'qitish, o'rgatish va yosh izlanuvchilarimizni ilmiy tibbiy saviyalarini yanada oshirish. Tadbir tashkilotchilaridan biri Ochiq tibbiyot instituti tomonidan Yevropa va Markaziy Osiyo, umuman butun dunyoda aspirantura tibbiy ta'lim dasturlari amalga oshirilib kelinmoqda. Avstriyalik doktor Reinhold Kerbel mazkur muassasa bilan hamkorlikda faoliyat olib boradi. Olimning neonatologiya, bolalar intensiv terapiyasi, gematologiya va onkologiyasiga doir 180 dan ortiq ilmiy maqolalari e'lon qilingan. Anjuman davomida o'zining bilimlarini yosh mutaxassislar bilan o'rtoqlashdi. Bu simpoziumdan ko'zlangan maqsad chaqaloqlar, yosh bolalar va o'smirlarni davolash bo'yicha olib borgan tadqiqotlarimiz, bilimlarimiz va tajribalarimizni o'rtoqlashdan iborat. O'zbekistonlik yosh hamkasblarim bilan uchrashganimdan xursandman. Men ushbu mutaxassislarni juda yaxshi tayyorgarlik ko'rgan va bolalar salomatligi uchun jon kuydiradigan kadrlar deb bilaman. Aminmanki, ular kelgusida mamlakatingizda bolalar va o'smirlar salomatligini ta'minlashga munosib hissa qo'shadi. Sal ilgari aytib o'tilganidek, simpozium jarayonida mintaqamizning ko'plab yosh mutaxassis va izlanuvchilarini uchratdik. Ulardan biri Zilola Hojiyeva, u shifokorlik faoliyati bilan birga ilmiy izlanishlar ham olib boryapti. Bo'lajak olima shu maqsadda 10 dan ziyod davlatda bo'lib, ulardagi ilmiy jarayonlar bilan bevosita tanishdi. Bu simpozium xalqaro tibbiy ekspert Avstriyadan, ya'ni kelgan ikki tibbiy ekspertlarimiz tomonidan bo'lajak shifokorlar, talabalar, yosh shifokorlarga va amalda o'z faoliyatini yuritayotgan shifokorlarga juda katta imkoniyat beradi. Ya'ni xalqaro ekspertlardan yangi tibbiyot sohasidagi bilimlarni o'zlaridan eshitish, yangi ma'lumotlarni olish hamda kollaboratsiya, birgalikda kelajakda ishlash yoki ilm-fanga bo'lgan qiziqishni orttirish imkoniyatini beruvchi simpozium hisoblanadi. Bu simpozium nafaqat bilim haqida, bu boshqa davlatlar, boshqa shifokorlar, yosh shifokorlar, entuziazmi juda yuqori bo'lgan, ilmga qiziqishi bo'lgan barcha shifokorlarni bitta nuqtada birlashtiradigan simpozium hisoblanadi. Umuman poytaxtimiz mezbonlik qilgan mazkur tadbir klinik tajriba almashish, ilg'or diagnostika va davolash standartlarini muhokama qilish, bolalar salomatligini saqlash borasida xalqaro hamkorlikni kuchaytirish yo'lida muhim platforma vazifasini o'tadi. Ayni chog'da u pediatriya sohasi izlanuvchilariga ilmiy rag'bat berdi deyish mumkin.